Xo'p, yaxshi. Вообще issiqqa bu nimayam ishlar ko'p. Okey. Vo. Aytgancha, barcha-barchaga salom, do'stlar. Do'stlar, qaranglar, man sizlarga boya aytish esimdan chiqdi. Man boya ish qilayotgan paytim bular kelib olib, televizor ko'ryapti, horror multfilm ko'ryaptimi yoki kino ko'ryaptimi, bilmadim. Даже anavi mana bunaqa generator olib kelishib bo'lgan, bilmadim. Mer nimalar ko'rsatyapti bularga. Aytgancha, barcha-barchaga salom, do'stlar. Mani ismim Shahes va mening video roligimga xush kelibsizlar, do'stlar. Bugun, do'stlar, nima qilamiz? Bugun, do'stlar, ajoyib va g'aroyib mana bularni qanaqadir kinosini ko'ramiz, bolalar. Qani, qanaqa kino ekan, bolalar? Qanaqa kino, bolalar? Xo'p, suv olishimiz kerak, bolalar, va qaranglar, men elitra olganman. Xohlasanglar, men sizlarga ko'rsatishim mumkin elitrani. Xo'p, birinchi suv olishim kerak. Suv juda ham kerak. Okey, hop, yaxshi. Xo'p, ana endi hozir merdan so'rasak. Xo'p, mer, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Nima gap, Shahes? Nima bo'lyapti bu yerda? Короче, qara, mana bu yerda bizni qishloqqa, короче, terroristlar kelmoqda. Nima? Короче, mana bunaqa yaxshi odam emaslar kelyapti-da. Rostdan? Ha, to'g'ri, rostdan. Yo'q, bo'lishi mumkin emas lekin. Yo'q, to'g'ri. Ha, anavi nima desam bo'ladi? Yovuz odamlarda, короче, to'g'risini aytsam. Yo'g'i, nima qilishimiz kerak? Shunga hozir man mana bu yangiliklardan ko'rdim. Qishloqlar ishonmadi. Xohlasang, ishonmasang, man ham ko'rsataman. Yo'q, shart emas, men sizga ishonaman. Ha, unda bo'lmasa qara. Biz ham pul yig'yapmiz. Biz ham o'zimizni qishloqni kuchaytirishimiz kerak. Biz вообще hamma qishloqni kuchaytira olmaymiz, bitta viloyatda olishimiz kerak. Yo'q, mani pulim ham unchalik ko'p emasda. Man siz plyus ko'ruvdim, mana oltin sandig'ingizga pachka pullar bu. Obunachilar, sizlarga modlar kerakmi? Unda men o'zimni Telegram kanalimda maslahat beraman. Bilasizlar, yaqinda men o'zimni Telegram akkauntimni o'chirib yuborgandim. Shu sababdan yangi kanallar va yangi akkauntlar ochdim. Eski kanallarga obuna bo'lgan bo'lsanglar, chiqib ketinglar. Umuman kerak emas endi ular. Mani yangi kanalimga va chatlarimga obuna bo'lib qo'yinglar va modlarni o'sha yerdan olinglar. Yangi-yangi modlarni tashlab boraman. Barchalaringizni kutib qolaman. Yo'q, uni man bankka topshirib keluvdimda, hozir olib kelgunimcha vaqt o'tib ketadi, yaxshi bo'lmaydi. Ha, to'g'ri aytasiz, mer. Bo'lmasa to'xtang. Hop, qayerda himoyalasak? Mani uyimni himoyalasak, o'zingni uyingni himoyalayapsan deydilar. Merdikini himoyalasak bo'lmaydi, qishloqlar rozi bo'lmaydi. Mana bu to'rtta uyni himoyalasak qanday bo'lar ekan, a? Mer, qarang, men juda ham ajoyib joy topdim. Qanaqa joy ekan? Mana bu to'rtta uyni himoyalasak bo'lmaydimi? Nima, mana bunimi? Ha, mana ortimdagi, ya'ni mana qishloqlar ortidagisi. Ha, rostdanmi? Ha. Ya, to'g'ri aytasan, bo'lmasa давай pullarni olib kelinglar, tez yig'ilishib qo'ymasak bo'lmaydi. Okey, bo'ldi, men hozir pullarimni olib kelaman. Aha, давай ishlab boshlanglar. Давай, qishloqlar bunaqa shokka o'tirgandan ko'ra bir ishni qilinglar foydali. Ha, do'stlar, mana ko'rishinglar mumkin, bizani qishloqqa qanaqadir yovuz odamlar kelmoqda, do'stlar. To'g'risini aytsam, bu yovuz odamlar, o'zlaringiz bilasizlar, nimaga tepaga chiqyapsan, Karl uying bu yerda emas-ku deganlar bo'lsa, bo'la bilasizlar, men hozir shuni. Oppa, oppa, qo'y. Mam. Ama, elitram. Ha, bo'l, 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 do'stlar. Паника qilmaymiz, паника qilmaymiz. Hop, oppa, ne? Oppa, let's go, let's go. Uy. Ah. Uy, yo'qdaligini, uy. Qoqib tashlaydi. Oppa. Uy, sal qo'lim suv, sal qo'lim suvni ichiga kirib ketdimi? Ha. Shunday yaxta issiq kunda tomir tortishib qolishi mumkin, do'stlar. Sizlarga hozir issiq kun bo'lyapti, to'g'risini aytsam, bilasizlar, hozir yoz ham kelib qolay deyapti, maktab ham tugay deb qoldi. Lekin, do'stlar, men sizlarga mana bu kanalga bo'lishinglarni maslahat bermayman, bola. Nima qilasizlar unaqa joylarga borib? Undan ko'ra basseynlarga boringlar, xavfsiz joylarga, eh, do'stlar. Unda mayli, mana bu pullarimni olib olaman, do'stlar, yetsa kerak. Eh, bu pulimni ham olishim kerakmi, do'stlar? Lekin juda ham ko'p pul edi. Okey, oppa. Eh, mayli, do'stlar, nima ham derdik bo'lmasa, qo'shmasak bo'lmaydi. Bilasizlar-yu, men qishloqqa jonimni fido qilishga ham tayyorman. Okey, mayli. Mer, mana men pullarimni olib keldim. Xo'p, yaxshi, okey. Voh, mer, mana qilib bo'ldim. Aha, Shahes, молодец. Ah. Bu asl bo'ladi, okey, do'stlar. Mana ko'rishinglar mumkin, do'stlar. Вообще четкий chiki baba qilib tashladim, do'stlar. Mana ko'rishinglar mumkin. Xohlasanglar, men o'zim ichkarini обзор qilib beraman. Mer, shunday obunachilarimga ichkarini shunday обзор qilib chiqay. Aha, bemalol, tez tez bu, faqat kech qolyapmiz, bu tez tez. Okey, bo'ldi. Bu do'stlar, вообще ishlatib tashladi mer. Mayli do'stlar, mana ko'rishinglar mumkin, qaranglar, bu yerda такой, mana ko'rishinglar mumkin. Bu yerda o'zini himoya qilish uchun mana narsalar bor bolalar. Shuni tez olib, shuni paq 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 bo'lar, короче. Mana endi bu yerda do'stlar, bu yerda mana bu yerda endi bilasizlar, nimaligini bilasizlar bolalar, mana bu броня lar va mana medical, короче, tibbiy narsalar, mana ko'rishinglar mumkin bolalar, mana. Xo'p, mana bu yerda ham qo'yganmiz, chunki juda ham kerak do'stlar, juda ham yovuz odamlar qamoqdan qochib ketgan. Bularni to'xtatib bo'ladimi do'stlar? Aytib bo'lmaydi va bu yerda securitymiz o'tiradi. Bu security albatta mani o'zim bo'laman, chunki qishloqlar umuman tushunmaydi, mani o'zim shunday, mana ko'rishinglar mumkin. Okey, hop, mana ko'rishinglar mumkin. Okey, mana ko'rishinglar mumkin. Mana bolalar, mana oppa. Hop, mana mer. Okey, ko'rishinglar mumkin bolalar. Bemalol buni ishlatish mumkin. Shu sababdan buni qo'yib qo'yaman. Yaxshi, biron nima bo'lib qolsa, mana shunday signalizatsiya keladi va man shunday paq chiqamanda yorib tashlayman do'stlar, ko'rishinglar mumkin. Xo'p, bu yerda do'stlar, bu yerda просто так bu yerni o'zgartirmadik. Bu yerda kimdir charchasa, shunday tez uxlaydi, chiqadi. Shunday deb bolalar, короче. Mana bu do'stlar, endi hozir man juda ham zo'r pozitsiya qilib olganman do'stlar. Hozir nima desam bo'ladi? Mana bu yerda qishloqlar полный mana shunday hamma joyda o'rab, mana shunday terib chiqamiz bolalar. Juda ham xavfsiz yer qilamiz bu yerda do'stlar. Unda mayli, mer, man sizga juda ham ajoyib bitta maslahatim bor. O, do'stlar, вообще boru juda ham zerikib ketdim men do'stlar. Boydan beri qarab o'tiribman, hali beri hech nima bo'lgani yo'q. Voh. Voh. Voh, juda ham ajoyib do'stlar. To'xtanglar, man kameraga qaramadim bolalar. Полный o'tiraverib kameraga qaramadim. Gamburgerim ham voh. Ah. Okey, xo'p. Bu yo'liga qarasak. Xo'p, bu yo'li tinch, okey. Xo'p, adashmasam mana bu 15-kamera edi. Va, tushunmadim. Oh, oh do'stlar. Mana bular kim? Do'stlar, adashmasam bular boyagi man o'ylagan kishilar do'stlar. Uy, uy do'stlar, tezroq merga aytish kerak merga. Do'stlar, tezroq mana bularni olish kerak do'stlar, bilasizlar. Har ehtimolga qarshi u Applelardan olish kerak bo'ladi, tezroq Apple. Okey. Hop. Okey, do'stlar. Hop, mer. Mer, nima bu yerga o'tiribsiz? Ya man otisholmayman, qo'rqaman, mani himoya qilinglar. Xo'p, bo'ldi, mer, ana ular keldi. Ha, rostdanmi? Ha, hozir man himoya qilaman. Ha, yo'q. Ha, ikkita qishloqni o'zi yo'q qilib tashladi. Ha, yaqinlashmalaring. Ha. Yaqinlashma. Bu yoqqa kel. Ha. Sanmisan o'sha qahramon, bu yoqqa kel. Va, bu yoqqa kelsan. Va. G'azabchi. Voy, qanday qilib uchyapsan? Voy. Tushunmadim. Qanaqa nima g'alati? Ha, ha. Voy, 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 tushunmadim. Yana bular kelyaptimi do'stlar? Voy, to'xtanglar, nimalar bo'lyapti bu yerda? Qandaydir баг bo'ldimi yoki menga nimadir shunday tuyuldimi? Ha. Yoki tush ko'rdimmi do'stlar? Yo'q, tush ko'rganim yo'q. Hali beri mana bular ketgani yo'q-u. Qanaqa tush? Yo'q, qanaqa tush? Hozir ko'rsatib qo'yaman bularga bittama-bitta. Okey. O, bittasi ketdi, okey. Voy. Yo'q, nima qilib qo'ydim, o'zimni do'stimni urib qo'ydim. Ha, okey, bo'ldi, asta, asta. Oppa. Oppa. Op. Op. Voy do'stlar, qochib ketganim yaxshimi? Yo'q, qochib ketib bo'lmaydi. Jang maydonini tashlash yaxshi emas do'stlar. Okey, xo'p, bu yoqqa kel. Ha, qani? Ha, qani ular? Vah. Voy! Bu yoqqa kel. Va. Okey. Manimcha hech kim qolmadi, hech kim qolmadi do'stlar. Okey. Voh, manimcha hamma ketdi do'stlar. Chiqarib o'tiraylikchi, nima gap ekan? Qishloqlar, kechirasizlar. Nima qilib qo'yding, bitta do'stimizni otib qo'yding. Bilmadim, bunga uncha shug'ullanmaganman-da. Va sani ko'zig'ilik, qo'ni qiyshiq. Ne, kechir qishloqi. Ha, do'stlar, kalla qo'yib qo'ydimman. Voh. Aytgancha do'stlar, sizlar bitta gapimni eshitib olinglar do'stlar. Bitta gap aytib olmasam bo'lmaydi do'stlar. Xo'p do'stlar, qaranglar. Sizlar Odilboyni anchadan beri ko'rmayapsizlar. Odilboyni sababi Odilboy Telegram kanalida 1000 ta obunachi yig'a olmay o'tiribdi. Shu sababdan do'stlar, Odilboyni Telegram kanaliga o'tib qo'yinglar. Telegram kanal kommentariyada bo'ladi do'stlar. Shuning uchun do'stlar, короче, 1000 ta obunachi qilsanglar, Odilboy juda ham katta-katta seriallar qilishni boshlaydi. Ayniqsa maktab seriali. Ko'pchilik maktab seriali olinglar deyaptilar. Deyapsizlar. Manimcha, sizlar tezroq 1000 ta obuna chiqsanglar, Odilboy Telegram kanalini maktab seriali olinadi, do'stlar. Ha, bu yerda maktab seriali deyapman, lekin, do'stlar, mana bu yerda qaytib kelishmasa bo'ldi. Manimcha, hech kim kelishmasa kerak. Bu mer, birorta xabar yo'qmi? Xabar bor, xabar bor. Adashmasam, bular to'rtta edi, to'rttasini urdingmi? Ha, to'rttasini urdim. Ha, bo'lmasa bo'ldi. Ha, xavf xatar ortda qoldi. Ha, rostdanmi? Bu xudoga shukur, qishloqlar bemalol ketishinglar mumkin, xavf xatar ortda qoldi. Rostdan? Ha, bo'ldi, hammasini yo'q qilibmiz. Ah, mayli, do'stlar, bugun sizlar bilan men yana Shaxs bo'ldim. Video sizlarga yoqdi degan umiddaman. Ah, kelasi videoda ko'rishguncha xayr. Sog' salomat bo'linglar, do'stlar. O'sha gap, do'stlar, mani Telegram kanalimga va Odilboy Telegram kanaliga obuna bo'lib qo'yinglar. Okay.